Qanaqa savollar bor? How can I take information about foreign universities? Alright, that is, I think I cannot give you the exact information. It's up to you which major you want to study, first of all, and which country you want to study. And you have to first think about your parents' study. Are they comfortable with your budget to support the financial aid? Especially if we go back to United States, I think it takes the first 1 year to cover on yourself by parents. Then you will adapt this fear and you can even start earning your money. It's not a big case actually. So first of all, choose which country you want to study in which major. And first of all, ask yourself, if I graduate the university, let's say after like 4 or 5 years later, and that is like, how can I just explain it to you? Is it comfortable with me to get a job with this university or this qualification? It's very important for you. You have to understand this very carefully. Let's say tourism, let's say business. Around the world, 80% of the students study business. And that means that the number of the students who study business higher than other majors. So you have to choose another one to get a comfort zone for yourself. And medical university. Actually, I don't know about much information about medical universities. I think you have to choose first of all Germany or India. I think they are, and also Singapore. They have been showing top ranks for this medical side for universities. And some case can be for eye vision, eye surgeries. The Korea, I think, the top one. So what else, guys? Ask. Demak, kim hozir qanaqa levelda o'rganyapti ingliz tilini? Ayni vaqtda. Etim bo'lib karantin vaqtida ko'plar yes, Germany or Australia I want to study. The first of all, which university check and what the requirements they are asking for admission. And then prepare for your documents. And don't think about only the IELTS, I always think about students that when they ask me about which university I should apply. They don't know which university, first of all, they need to apply, but they start thinking about it, and they always wonder about IELTS. IELTS is a part of the application, guys. You have to check your college diploma, and everything should be up to the requirement. Then they will accept you. Elementary, no elementary. Safargi. Elementary. Savolda aniq beringlar. Elementary nima? O'rganishmi u yo boshladingizmi elementary? Aniq aytsangiz o'shanga qarab yo'nalish beraman. Men IELTSga tayyorlanayotgan edim. Imtihonlar qachon boshlanadi? Shu haqida ma'lumot egamisiz? Yo'q, bu haqida men ma'lumotga ega emasman, chunki bu British Council o'ziga tegishli. O'zlari official websaytida e'lon qiladi qachon bo'lishini. Men live video qilishimning sababi ko'plarda ko'rdim shu narsani, что Zoomda qanaqadir prezentatsiya e'lon qilib, prezentatsiya o'tyapti. Bunda sizlarda savol berishga imkoniyat bo'lmaydi, chunki Zoomda o'zlaringiz bilasizlar, o'sha voice joyini klik qilib turn off qilib qo'ysa, sizlar hech qanaqa savol so'ra olmaysizlar. Ammo sizlarga hech qanaqa narsa o'tib berish niyatim yo'q. Просто sizlar qanaqadir savolga qiynalsalaring, o'sha bo'yicha yo'nalish beraman sizlarga, чтобы ingliz tilida qanaqa bo'lsa ish. Ko'plar misol uchun IELTS o'qiydiganlar readingda, listeningda, writing, speaking yoki grammatika o'rganayotganlar. Qancha yillardan beri o'qib yuribdi, lekin hozirgacha gapira olmaydi. Yoki vocabularyda eng katta muammo bu xotira, ya'ni memory hisoblanadi. O'sha bo'yicha ham. Assalomu alaykum, ingliz tilida mustaqil o'rganuvchiman. Uy sharoitida writing qanday oshirish mumkin? Xo'p, demak, ingliz tilini uyda mustaqil o'rganmoqchi bo'lsangiz, misol uchun men taklif bermayman, faqat o'zingiz mustaqil o'rganishingizda. Chunki bunaqa narsa borda, take an action
If it works, it's fine. It doesn't work, adapt this. Bunaqa maqol borda. Ya'ni siz boshlashingiz kerak, siz har bitta qiladigan ishingizga komment olishingiz kerak. Ya'ni feedback deyiladi bu narsa. Agar sizda feedback bo'lmaydigan bo'lsa, siz qanaqa bilasiz? Bo'lish siz yozadigan writing qanaqa shaklda ketyapti. Writing bu juda ham muhim narsa hisoblanadi. Ko'plar o'ylaydi bu faqat ingliz tilidan tashkil topgan deb. Yo'q. IELTSdagi writing qismi ingliz tilidan faqat tashkil topmagan. Shu narsani yaxshi e'tibor berishlaringiz kerak. Nimaga? Shunaqa savollar tushadi IELTS writing task 2da. Даже o'zbek tilida hali o'ylab ko'rmagansiz bu savolni. O'zbek tilida qanaqa qilib ingliz tilida unga yozish mumkin? Ko'plar aytadi, "Men darajam shunaqa, men shuncha vocabulary bilaman." Ularga qiziq emas sizni qanaqa darajada vocabulary bilishingiz. Umuman qiziq emas. Siz beradigan savolga to'g'ri javob beryapsizmi? Misol uchun oddiy savol tushishi mumkin. O'zbek tilida aytaman, o'sha hukumatning byudjetidagi pul, ya'ni boshqa sferalarni tatbiq qilishga ketsinmi yoki qashshoq aholini ta'minlashgami? Misol uchun buni oladigan bo'lsak, bu haqida darajasi kuchli bo'lgan o'quvchi ham to'xtab qolishi mumkin. Nimaga? Chunki unda outlook yo'q, ya'ni krugazor yo'q unda. U qanaqa qilib yozadi? Misol uchun unda struktura bor, u gap tuzishni biladi, vocabulary'si bor. Siz har bitta yozganingizga siz feedback olishingiz kerak. Keyin yana bitta maslahatim, faqat essayni ketma-ket mavzularda yozib ketmang. Bitta mavzuda yozing, o'shani yuqoriroq skorgacha olib chiqqungacha qaytadan yozing. Misol uchun siz o'sha o'qituvchingizdan feedback olganingizda birinchisi aytadi, lack of vocabulary. To'g'ri bo'lishi mumkin, qaytasiz. Ikkinchi martada lack of grammar, grammatikada xato, qaytasiz. O'sha har bittasi ishlaganingizda o'sha sizda har bittada advance bo'lib ketaveradi, ya'ni siz o'sib ketaverasiz improve bo'lib. Lekin writingda men bitta o'zingiz ishlashingizni taklif qilmayman, chunki u qiynalasiz. Chunki sizda feedback yo'q. Qanaqa bilasiz? Bu yozgan essangiz nechi, keyingi essay qanaqa? Siz bu essayda nimalarga xato qilyapsiz? Bo'lmaydigan bo'lsa bir xil yozib ketaverasiz. O'sha strukturalarni o'rganib olasiz. Introduction boshlash, body 1 qanaqa boshlanadi, body 2 qanaqa boshlanadi, bir xil strukturada yozib ketaverasiz. Uni siz bilmaysiz qanaqa shaklda yozayotganingizni. What books can you recommend to me for preparing IELTS writing? Exactly which task? You mean task 1 or task 2? For both of them, you can use Macmillan, Collins. They are very, let's say, complicated and more comprehensible for students to come over all the things, the tasks they can achieve. You have to understand one thing. For writing, there are the 4 things. The task achievement, they're important. Grammar, accuracy, vocabulary, context, approaching for the writing. They are very important. And you have to understand one thing. Before you start writing, you have to at least have 30% of your outlook should be more clear for the topic. You have to understand what they're asking. Let's say, most students write, do you agree or disagree? The structure is different from opinion essay. But they write the same thing for agree, disagree, and opinion essay. They are different things. Yana qanaqa savollaringiz bor? Hozirgi vaqtda albatta bu narsa aniq, chunki ko'p kishilar uyda markazlarga bormayapti. Odamda baribir bo'ladi, qancha darajada baribir, chunki reputation qilib turish kerak baribir. Ya'ni o'sha IELTS yoki ingliz tili farqi yo'q. Yana qanaqa savollaringiz bor? Eshitaman. Demak, bular aktiv emas. Hop, yana kimda qanaqa savol bor?
ingliz tilini o'rganish ketma-ketligi sanab bering. Boshida zamonlarni o'rganish kerak dedingiz. Davomichi. Demak, ingliz tilida zamonlarni o'rganib bo'lganingizdan keyin o'shani passive voice'ini o'rganishingiz kerak. Chunki avtomatik shaklda bog'lab olasiz uni. Общий ingliz tilida 26 ta zamon bor, 16 ta aktivda va 10 ta passive voice'da. Lekin hozirgi zamonaviy ingliz tilini oladigan bo'lsak, 16 tadan 4 tasi chiqib ketgan. Ya'ni bu future simple in the past, future continuous in the past, future perfect in the past, future perfect continuous in the past. Bu ya'ni muomilada, ya'ni nutqda yo'q hisoblanadi. Undan keyin ketadi asta-asta. Keyin boshlanadi adjective, adverb bo'lishi kerak. Chunki sizda ko'p gaplaringiz boshida oddiy simple gaplar shulardan tashkil topgan. Ya'ni tenses, adjective, adverb, modal verbs, and then nouns, and then prepositions bo'ladi. Mana shu shaklda o'rganishingiz kerak. Chunki shunaqa narsa bor, ingliz tilida article mavzusi deymiz. To'g'risini aytganda u faqat qoidadan iborat. Misol uchun hozir nima perfect haqida tushuncha bering. Hozir 1 minut. Demak, oddiy oladigan bo'lsak, article mavzusiga ingliz tilida qoidalar yaratilgan, lekin inglizlar, Amerika Qo'shma Shtatlaridagi shtatdagi odamlar даже qoidaga teskari gapiradi. En qo'yilish kerak bo'lgan joyga z qo'yadi, ba'zida o'shani qo'ymaydi yoki z qo'yish kerak bo'lgan joyga en qo'yib ketadi. Article mavzusi juda ham kuchli mavzu hisoblanadi. Perfect haqida tushuntirib bering. Perfect qaysi biri? Past, present, future. Qaysi birida qiynalasiz? Perfect ham 3 ta shakli bor. Elementarydan IELTSgacha topshirgungacha qancha vaqt ketishi mumkin? Aniq vaqtini ayta olmayman. Men tayyorlagan oxirgi o'sha ketishimdan oldin Asalbek degan o'quvchim tayyorlaganimda elementarydan 3 oyda olib chiqqandi. 6. Endi u individual shaklda edi u. Perfect haqida tushuntirib bering. Xo'p, yozding siz. God of Love 77. Qaysi birini tushuntirish kerak? Qaysi birida qiynalyapsiz? Demak, keyingi savol berilibdi. Savollari demak, Amerika. Hozir 1 sekund. Hozirgi kunda speakingda qaysi biri populyarni? Amerika yoki Britishmi? Demak, endi oladigan bo'lsak, ingliz tili o'zimiz bilganda, ya'ni UK da yaratilgan, endi u adabiy shaklda hisoblanadi. American speech bu zamonaviy ingliz tili bunday olib qaraganda. Lekin shaklan, ya'ni birovga gapirganda eshitilish bo'yicha, misol uchun men yoqtiraman amerikancha shebani. Misol uchun oladigan bo'lsak, I am getting better. Mana oddiy olaylik, I am getting better. Bu britancha. I'm gonna getting better. Bu amerikancha. Ya'ni ular ko'proq R bilan L ga juda ham urg'u beradi va o'sha harflarda kelganda so'zlarni dag'alroq qilib chiqaradi. Demak, oladigan bo'lsak, umumiy perfect haqida tushuncha bering. Demak, perfectni oladigan bo'lsak, oddiy present perfect olaylik. Present perfect ya'ni tarjimasi hozirgi tugallangan zamon hisoblanadi va bu qanaqa zamon? Ko'plar buni past simple bilan adashtirib yuboradi. Past simple bilan present perfectdagi bitta farq bu natijada, ya'ni resultda hisoblanadi. Ya'ni olaylik, bir inson kelyapti, ya'ni ustlari yo'mishi nam deylik. Siz uni rezultatidan bo'lgan ish harakatni bilib oldingizmi, bu present perfect hisoblanadi. U qachon 10 yil, 20 yil oldin bo'lsin. Lekin siz natijaga qarab nima ish bo'lganini bilyapsizmi? Bu present perfect hisoblanadi. Ikkinchisi, inson hayoti davomida sanoqli marta qilgan ishlari ham bu present perfect deb beriladi. Misol uchun, I have been in the United States, let's say, for 4 years. I have visited UK. Misol uchun, qanday vaqt qo'yasiz. Ya'ni siz u nima uchun uni present perfect deb beryapman? Chunki sizda miyangizda turibdi, u natija hisoblanadi. Hali siz uni unutganingiz yo'q. Umumiy tushuncha bering deyaptilar. Hozir men present perfect o'zini tushuntirib berdim. Past perfectda qoida boshqacha, future perfectda qoida boshqacha. Chunki bir xil emas hammasi. Perfectni har xil joyda ishlatish mumkin. Oddiy olaylik, ya'ni o'zining special wordlari bor, ya'ni just, recently, already, yet. Bular grammatik shaklga bo'ylab qoidasiga qarab tushib ketadi. Oddiy oladigan bo'lsa yet. Ya'ni positive da kelmaydi.
buni o'rnida, demak, pozitiv shakl berganimizda biz stilldan foydalanib present continuousdan foydalanamiz. Ikkinchisi demak yet question va negative tagsda keladi va gapning oxirida keladi. O'sha joyda biz sirazi qo'ysak bo'ladi, never so'zini qo'ysak bo'ladi. Ya'ni Sarah hasn't arrived yet. Okay? Sarah has never arrived yet. Arrived, ya'ni yet shart emas. Chunki o'sha never so'zi turibdi. Demak, yana qanaqa savollaringiz bor? Demak, smart way o'zi nima? Smart way o'zi smart line qo'ymoqchi bo'lganman. Markazining nomini o'sha Birlashgan Arab Amirlikda yurganimda aniqroq veb-saytimga o'zimni o'sha veb-saytimni qilmoqchi bo'lganimda smart way topolmaganman. Domain ishlatilgan smart line qilmoqchi edim. Endi smart way qo'yganman. Smart way yana bitta ta'rifi o'zim misol uchun qanaqa ma'noda berganman? Dan Lok degan bitta entrepreneur bor, ya'ni Amerikada, Kaliforniya shtatida istiqomat qiladi. Bitta gap yoqadi menga. Till the evening we always create different plans for our future, especially for tomorrow, but tomorrow in the morning we will get up the same thing and continue the same daily routine degan gap. Ya'ni biz kun davomida ertangi kun yoki kelajagimiz uchun yaxshi yashash uchun qanaqadir rejalarni qilamiz, lekin ertasi kun yana qaytadan shu hayot uchun qaytib turib hayotimizni davom ettiramiz. Unda reja qilishdan nima foyda? O'quv markazi desam ham bo'ladi. O'quv markazida, ya'ni ijtimoiy tarmoqda yuritadigan smartwayning Instagram tarmog'i bu. Agar sizlarga kanaldan ingliz haqida bilasizmi, Canadian English haqida bilasizmi? Menimcha buni hamma biladi-yu. Agar sizlarga to'g'ri keladigan bo'lsa, har kun o'sha 9 da O'zbekiston vaqti bilan 9 da men o'sha prямой efir qilaman, чтобы sizlarga kun davomida yoki qiynaladigan narsalaringiz bo'ladigan bo'lsa ingliz tilidan bemalol savol bersalaringiz javob berishga harakat qilaman qo'ldan kelgancha. Demak, agar hammaga to'g'ri keladigan bo'lsa, har kuni demak o'sha 9 da sizlar o'zlaringizni vaqtlaringizni o'zlaringiz uchun aniqrog'i, yo men yo boshqa uchun emas, o'sha nima qilsalaringiz, men har kun soat 9:00 da prямой efirga chiqaman Instagramdan. Tayyor o'sha savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, tayyor qilib qo'ysalaringiz, qo'limdan kelgancha javob beraman. Hozir qayerdasiz? O'zbekistondaman. Demak, fan sohasi bo'yicha qanaqa savollaringiz bor? Qanaqa savollar qiynayapti ingliz tili bo'yicha? Phrasal verbs va items haqida tushuncha bering. Phrasal verbs and items bu phrasal verb bu ya'ni bitta oddiy ingliz tilidagi so'zda birikmali shakli. Ya'ni sinonim ham desak bo'ladi. Endi idiomalarga keladigan bo'lsak, siz agar IELTS o'qimoqchi bo'lsangiz, yoki TOEFL, bu narsani taklif bermayman. Oddiy misol uchun olaylik, get so'zini olaylik. Get so'zi hozirgacha ingliz tilida tugallanmagan tarjima hisoblanadigan so'z hisoblanadi, chunki get oldidan keladigan so'z bilan gapning shakli juda ham o'zgarib ketadi. O'shaning uchun ham misol uchun IELTS da qo'yilmagan ishlatish. Speaking or writing da qo'ysangiz ham bo'ladi. No speakerlar bu narsani nima uchun sababi oddiy olaylik. Get in, get on, get out. Get in, get on, ya'ni get in, get on, get out. O'sha tarjimalarni olaylik. Bu qanaqa tarjima? Get so'zini o'zini holatda qo'ygancha 4 ta tarjima